FM 107 Vodiy sadosi radiosi va Zor TV kanali. Bu siz bilan loyihasi. Loyihamizni bugungi mehmoni iste'dodli xonanda Hilola Hamidova. Assalomu alaykum Hilola. Assalomu alaykum. Studiyamizda ko'rganimizdan xursandmiz. Xush ko'rdik. Rahmat. Xushvaqt bo'ling. Men ham juda ham xursandman siz bilan hamda bizni tinglayotgan, ko'rayotgan aziz muxlislarimiz bilan uchrashganimizdan. Ijodkor sifatida emas, ko'proq shaxs sifatida kelgan studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarni yoritib berishga harakat qilaman. Bugun ham harakat qilamiz. Siz bilan ana shunday shaxsni yoritish maqsadini oldinga qo'yamiz. Bo'ldi, xo'p. Hilola Hamidova oilasida san'atkor bo'lib yoki deylik o'sha san'atkor muhitida tarbiya topib, shuning uchun san'atga qiziqqanmi yoki oilaviy muhitam ta'sir qilgan? Mana biz oilamizda mana shunaqa bir muhit bo'lganda faqat ko'proq bo'sh bo'ldik. O'zimizdan o'zimiz masalan hech kim bizga mana qo'shoqni eshitgan yoki boshqa demasdi. Ana katta plastinkali magnitofonlar bo'lardi-yu oldin. Shunaqa magnitofonlar qo'yib olardi-da, plastinkalar qo'yib olardi-da. Shu ustoz san'atkorlarni qo'shoqlarini qo'yib eshitardik-da. Bo'lmasa yosh qizmiz, estrada qo'shoqlarini eshitsak bo'ladi. Nimagadir mana ish qilayotganimda ham mana shuna qilib, endi baribir bu oilaviy muhitni ta'siri bo'lsa kerak-da, ayam ham har doim mana xirgoy qilib yurardi, bir narsa qilayotganda, ishlar qilayotganda har doim shu o'zimizni eski o'sha nima deydi, mumtoz qo'shoqlarimizni xirgoy qilib yurardi. O'zidan o'zi shu quloqimga kirib boravergan ekanda shu narsalar. Keyin shunaqa qilib o'sha men ham ishlar qilayotgan paytda masalan Fattohxon Mamadaliyevni qo'shiq ashulalarini Munojatupani ashulalarini Yo'lchiyevani, keyin Bobomurod Hamdamovni qo'shiq ashulalarini juda ham yaxshi ko'rardim. O'sha hindcha ashulalarini. Habiba Xonimani masalan televizorda chiqib qolsa baland qilib qo'yib qo'yardim. Bir ikki marta dakki ham yeganman, masalan bir haligi estrada juda ham taniqli, hamma yaxshi ko'radigan, hozirgacha mana hammamiz yaxshi ko'rib eshitamiz. Shu san'atkor televizorda chiqayotganda baland qilib qo'yganimda ayam shunday kelganda tarsillatib bitta tushirgan, o'chir degan. Nimaga? Bunaqa qo'shiqlar eshitma degan. Yoshligimda nimaga desam, bu qo'shiqlar seni ongingni buzadi. Sen buni qo'shiq eshitishing kerak emas deb qanaqadir bilmayman, endi juda ham bir hali so'zma so'z esimda yo'q, lekin shunaqa bir yomon ta'sir qilgan. Shundan keyin to'g'risi hali o'zim hamja esligidimda shu bitta gap yetardi-da menga. Qilma dedimmi, shu bo'ldi, qilmasdim boshqa. Shu o'chirdimmi, bo'ldi, boshqa eshitmaganman. Demak, o'sha ustozlarimiz aytadigan gaplarda haqiqatda jon bor. Qo'shiq ham kerak bo'lsa tarbiyalaydi insonni. Hozir siz o'zim ham esligidim dedingiz. Undan keyin yaqinda men bildim shu narsani. Siz o'sha Abduhoshim Ismoilov rahbarligidagi o'sha maqom ansamblida ham ozgina vaqt faoliyat yuritgan ekansiz. Demak, bu ham o'z-o'zidan sizni nafaqat faoliyatingizga, balki tarbiyangizga va atrofga bo'lgan nuqtai nazaringizni anchagina tarbiyalab qo'yadi. Lekin shunga qaramasdan bugungi kun san'ati ancha shiddatni talab qilyapti. Sizda bu shiddat yo'q, Hilola? Shiddat endi masalan xarakterga ham bog'liq menimcha-da. O'zi tabiatan men unaqa juda shiddatli odam emasman aslida. Juda ko'p o'zimni majbur qilaman ko'p narsaga. Ko'p masalan qo'shiqlar yozaman, shu qo'shiqlarni eshitib turib o'zim g'alati bo'lib ketaman-da. Nahotki shu narsalarni men qilyapman deyman-da, yoki bironta ishni boshlab qo'yaman-da, klipni yoki boshqa bir narsani. Keyin o'zim bilasizmi, ichim g'alati bo'ladi. Bilmayman, shu haligi boshda bir shiddat bilan kirishaman. Bir ikki kun o'tgandan keyin shu narsalarimdek orqaga tortadi-da, mashitlarim g'alati bo'lib ketadi. Nimaga shu narsani men qilyapman? Keyin qarayman-qaraymanda, men teng qo'r yoki mendan yoshlar, men o'ylagan narsani, masalan, 3-4 yil o'ylab qo'yib, shu orqaga tortgan narsamni qilib chiqishadi. Va bu ular yutug'i bo'ladi. A menda shu narsa yo'q. Nahotki mana shu narsa masalan ko'proq takrorlanadigan bo'lsa, hali tez-tez takrorlansa, masalan bunaqa voqea menimcha bir marta bo'lmagan bo'lsa kerak, bir necha marta bo'lgan. Demak, birinchisidan, ikkinchisidan yoki uchinchisidan xulosa chiqarib turib, demak, mana shu narsani qilishim kerak degan bir qat'iy fikrmi, qarormi? Yo'q, unaqa narsalar bo'lgan va bu narsalarga ko'p qo'lam urganman. Endi har doim bitta tempda keta olmayman. Bilaman bu narsani o'zim ham. Qanaqadir ichki nimam ushlab turadi baribir. Orqaga tortib turadi. Bu nima bilmayman. Shu shiddatli bo'lgim keladi bir xil payt, shu kechasi shu kelib qoladi-da.
ertalab kecha yo'qib qoladi shu narsa. Demak, kelgan vaqtda foydalanish va kelgan vaqtda shu narsani yo'lga qo'yish kerakdir balki. Bu narsa deganimki, sizning ovozingiz, sizning san'atingiz bilan ko'p ish qilsa bo'ladi. To'g'ri. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, chunki ko'z temasin o'zingizga yarasha juda ham chiroyli san'atingiz bor. Ana shu san'atdan qo'llanish kerak, bu san'atni egalariga berish kerak. Egalari ular muxlislar deb o'ylayman. Sizda mana shu yo tortinchoqlikmi yoki hali bir qadam oldinga yurib qo'yib, ikki qadam orqaga sal qaytishmi? Ana shu narsa menimcha ko'proq san'atingizning tinglovchisiga yetib borishiga mozgina to'sqinlik qilyapti. Balki masalan mana bironta tadbirga kirdim-a? Kirib odamlar bo'ladi-yu, masalan, o'sha yerda faqat meni muxlislarim deylik, masalan, kelishadi-da, hammasi o'rab olishadi, rasmlarga tushishadi, men sizni yaxshi ko'raman deb shunaqa uyalaman, haligi joyda shunaqa noqulay his qilaman, bilmayman, yo ichimdan qanaqadir shu uyalishmi, bilmayman, nima bilmayman shu narsani, nimaga unaqaman deyman-da, shu o'zimni ko'rsata olmayman shu joyda. O'zingiz bilib-bilmasdan qo'yilgan chegarada endi bu. Mana shunaqa paytlarda menimcha yaxshi administrator yoki yaxshi ish boshqaruvchimi bilmadim. Ish boshqaruvchining roli katta bo'lsa kerak, sabab siz o'zingizni tortib turgan paytingizda ham qo'lingizda ushlab yo'q, mana shu narsani qilishimiz kerak, chunki shu narsa sanda bor, ana shu narsani ko'rsatish kerak. Chunki palonchi bu narsani qila olmasligi mumkin. San qila olasan, senga bu narsa oson deb menimcha qo'lingizdan tortadigan odam kerak. Endi unaqa odam bor. O'sha shunaqa odamlarni yordami bilan ham shunchalik balki bo'lgandirman. O'sha odamlar bo'lmaganda umuman chiqmasligim ham mumkin edi. Umuman yo'q bo'lib ketishim ham mumkin edi. San'atdan ketish haqida o'ylab ko'rganmisiz? Ko'p o'ylayman. Ayniqsa hozirgi kunlarda bilaman nimagadir shunaqa bo'lyapti. Balkim qanaqadir bir nima deydi, odamda shunaqa bir o'tish period deydimi, o'shaqa davr bo'lar ekanda nimadir bir yangilik yaratmoqchi bo'lasiz oilangizda. Qanaqadir bir o'zingizga yarasha rejalar bo'ladi oilaviy. Keyin shu bolalar tarbiyasi bilan uyda o'tirsam-chi degan paytlar ham bo'ladi. Hamma narsadan charchagan paytlaringiz bo'ladi. Menimcha bu qilayotgan ishlarimiz ham ko'pincha erkaklar xosroq deb o'ylayman. Ana shu narsa ham menimcha sizni ko'p to'xtatadi shekilli. Bir qarashda bilasizmi, shunaqa ayolga o'xshaysiz. Haligi uyda o'tirib, uy ishlari bilan shug'ullanib, farzand tarbiyasi, qozon tovoq, hali ro'zg'or bilan maza qilib mashg'ul bo'lishni xohlaydigan ayolga o'xshaysiz-da. Men shunaqa bir ma'lumotga ega bo'ldim, 2003-yilda o'sha ustoz san'atkor Tavakkol Qodirov ijro etgan Shunchamida yoki Dilbarim deb nomlangan qo'shiqqa olingan videoklip bo'lgan ekan. Bu o'zini yo'nalishida o'sha payt uchun yangilik bo'lgan. Sabab o'sha avvalosi ustoz san'atkorlari ijro etgan qo'shig'ini maromiga yetkazib ijro etish, qayta ijro etish uchun demak, yaxshi baza bo'lish kerak va shunga ishonch bo'lish kerak. Ikkinchidan, ana shu narsaga ham musiqiy klip olish o'sha yo'nalishda. Bu juda milliy qo'shiq, ustozlar ijro etgan qo'shiq. 2003-yilda bu narsa yangilik bo'lgan menimcha o'ziga xos. To'g'ri aytasiz. 2003-yilda o'sha televiziyalar ham endi, o'sha kommersiyalar televiziyalar ham endi ochilayotgan payti bo'lgan tijorat kanallari. O'sha paytda esimda ko'p o'sha estrada xonandalari o'sha kliplar olib chiqishayotgan payti bo'lardi. Keyin mana shu shunchamidini aytdimda, aytgandan keyin bunga rosa o'ylandik. Qana qilib mana shuncha estrada qo'shchilari ichida qana qilib chiqib chiqa olsam bo'ladi. Keyin o'yladimda bir ayol Nigora opa degan juda ham bir katta menga yordam bergan ayol bo'lgan, o'sha aytganda bu qo'shiqqa bir klip qilamiz. Meni o'zim nimalarim olib berishadi. Estradniroq qilib qilamiz dedi. Keyin bo'ldi, xo'p dedimda. O'zim ham o'ylab yurdim. Xullas, ruslar olishgan, rus millatiga mansub operator bo'lgan, rejissyor qizlar bo'lgan. Shu qizlar bilan chiqqanimizda o'sha paytda shu klipni olganmiz, dalalarda bayroqlar bilan. Keyin shu klipimiz ketgandan keyin shunaqangi endi ko'pchilikdan shunaqangi bir haligi negativ gaplar ham eshitganman, voy zo'r chiqibdi degan gaplar ham eshitganman. Milliy qo'shiqqa
milliycha klip emas. Ano oldin musiqiy nomer oddiyroq bo'lardi-ku, ha. Unaqa emas, klip qilib chiqibsizlar. Bu yangilik bo'pti deyishganda, keyin bir xilgilar nimaga bunaqa qildingiz? Nimaga bu bayroqlar, nimaga klip? Oddiyroq qilsa ham bo'ladi. Degan juda ko'p anaqa nima deydi? Anaqalar bo'lgan. Tanqidiy fikrlar. Tanqidiy ham hali sporni deydi-ku. Bahsli. Bahsli. Kemay aytardim ko'p anaqalarda intervyularda bu klipda maqsadim nima bo'lgan? Shu klip orqali mana shu qo'shiqni yoshlar ham eshitsin. Hech bo'lmasa mana shu klipini ko'rib turib, yoshlar ham, kattalar ham, endi kattalar u eshitadi milliy qo'shiqlarimiz. Yoshlar ham hech bo'lmasa shu klip orqali eshitib, mana shu nimasiga o'rnarsin degan maqsadda olingan klip aslida. Keyin mana undan keyin bir tavakkal qilganmiz-da, endi bu narsaga qo'l urganmiz. Lekin keyinchalik keyin ko'p san'atkorlar ko'rib, masalan, mana endi birinchi marta bu yerda aytishim, shu klipdan keyin milliy shu anaqalarimizga, qo'shiqlarimizga, ashulalarimizga shunaqa klip ishlash shu anaqadan keyin zamonaviy kliplar ishlanishi. Jo'shqin radio. Jo'shqin radio. Vodiy sadosi. Maqomchilar ansamblida bo'lgansiz, maqomni yaxshi ijro eta olasiz. Maqom nimaligini tushungan san'atkorsiz. Estrada yo'nalishida kuylangan qo'shiqlaringiz ham bor. Men bitta sizning muxlisingiz sifatida shu narsani aytishim mumkinki, menga ko'proq o'sha milliy yo'nalishdagi qo'shiqlaringiz ko'proq ma'qulda. Ana shu yerda men o'zingizni ko'raman. Siz yuragingizni ko'raman, sizni aslingizni ko'raman. Estrada yo'nalishida, zamonaviy estrada yo'nalishida kuylangan qo'shiqlaringiz ham juda ham chiroyli, sog'indim mana juda ham chiroyli. Sog'indim yomonda, yuribsan qay tomonda, erkalab aldashinga yurak so'r shu zamonda. Sog'indim yomonda. Hayolim sen tomonda erkalab aldashinga yurak zor shu zamonda Bir qarashda jonginam yuragimda nurgansan qayga borsam izim Yuribsan qay tomonda erkalab aldashinga yurak zor shu zamonda sog'indim yomonda hayolim sen tomonda erkalab aldashinga yurak zor shu zamonda Shar so'zlarim ham, qamashar ko'zlarim ham, telbaga aylantirgan jonim faqat o'zingsan. Dardimni boshisan, ko'zlarim yoshisan, oshiqlarning ichida jonim bag'ri toshisan. Sog'indim yomonda, yuribsan qay tomonda, erkalab aldashinga yurak zor shu zamonda. Sog'indim yomonda. Hayolim sen tomonda erkalab aldashinga yurak zor shu zamonda Sog'indim yomonda yuribsan qay tomonda erkalab aldashinga yurak zor shu zamonda voy sog'indim yomonda hayolim sen tomonda erkalab aldashinga yurak zor shu zamonda sog'indim yomonda yuribsan qay tomonda erkalab
qardaşınga yurayzam shu zamonda sog'indim oh yomonda hayolim sen tomonda erkan qardaşınga yurayzam shu zamonda Jo'shqin radio. Jo'shqin radio. Vodiy sadosi. Lekin shunga qaramasdan baribir ko'proq sizni o'sha milliy yo'nalishda ko'proq ko'raman. Balki zamon zaylidir, balki tijoriy yo'ldir bu, bilmadim, lekin oxirgi paytda ko'proq milliydan ko'ra. Yo'q, hozir estradaga e'tibor beryapsiz. Hozirgi kunda ko'p shunaqa qo'shiqlar qilyapmiz. Siz aytgan, lekin mana Feruza opa ko'p qo'shiqlarimni olib borardi mana radio televideniyalarga, mana shu olib borganimda ko'pinchalik qabul qilishmasdi. To'g'risi shu nimalardi, nimaga og'ir qo'shiqlar. Og'ir o'zi ko'pchilikda haligi unaqa bo'lsa, haligi muammosidan ortib, endi sizni og'ir qo'shig'ingiz ham eshitsinmi degan gaplar ham eshitganman-da. Sho'x qo'shiqlar olib keling, sho'x qo'shiqlaringizni mana aylantiramiz degan juda ham ko'p joylarda pand anaqa yeganman-da. Boraversiz qo'shig'ingiz yo'q, endi yaxshi nima emas, masalan, aylantirganimizda o'zlari ham keyinchalik anaqa bo'lishdi, amin bo'lishdi, lekin ungacha rosa qiynalganman ko'p joyda. Masalan, sizga o'xshagan o'sha bir o'zini o'sha qo'shiqlarda muxlisi bo'lib qolgan shu radio boshlovchilar yoki shu televideniyada ham o'zini masalan shu qo'shiqlarni yaxshi ko'radiganlar ana qilishardi, berib turishardi, lekin aksariyat yo'q, og'ir qo'shiq ekan, minut ko'p ekan yoki juda ham o'ta dardli. Xullas, ko'p anaqa bo'lavergandi, to'sqinchilik bo'lavergan. Keyin qarasam, nima qilaman endi, chiqishim kerak, aytishim kerak. Keyin shu yo'lga o'tdim. Qaysi biri ma'qulroq? Ko'ngizga, shu o'zimga, dardimga, shu yuragimga yaqini shu sokin shu birinchi aytgan shu yaxshi qol, sevgisini ayta olmagan qiz, muhabbat baxti. Mana hattoki Abduhoshim aka yozganda hammasini, Abduhoshim aka musiqalar. Qachon ko'rsam, mana o'sha Zo'r TV'da ko'rdim, Abduhoshim aka telefon qildim, juda ham zo'r bo'pti. Lekin men taklif qilmabsizlar dedim. Desam, voy, muhabbatdimi, yaxshi qoldimi aytib berarding. To'g'ri, shoshib qoldim-da, ozgina qizim dedi. Lekin qayerda ko'rsam Abduhoshim aka o'zi ham aytadi. Hilola, muhabbat zo'r chiqqanda, yaxshi qol zo'r chiqqan. O'ziga ham yoqib ketadi-da. Endi o'zi ustozdan unaqa gapni eshitishi o'zi qanchalik bir to'g'risi hali qiyin, ham sharafli-da. Vodiy sadosi. Tashrif qo'shig'ingiz bo'lib qolayotgan qo'shiqlar o'sha qo'shiqlar. Menimcha shuning uchun ham balki ozgina o'ylanib ko'rish kerakdir. Haligi tashrif qog'ozi o'zgarmayapti-da, Hilola. Orada rosa ijod qilinyapti, yomon emas, juda ham yaxshi ijod qilinyapti. O'sha o'zingiz zamon talabiga mos, o'zingiz aytgandek, qo'shiqlar bo'layapti, o'sha tijoriy kanallar istaganidek. Lekin shunga qaramasdan o'sha yaxshi qol, sevgisini ayta olmagan qiz, muhabbat baxti o'sha qo'shiqlar Hilolani hali ham tashrif qog'ozi bo'lib qolayotgan qo'shiqlar. Bu qo'shiqlarning o'rni katta ijodingizda ham, hayotingizda ham, lekin o'sha tashrif qog'ozini ham yangilashga menimcha vaqt keldi. Undan keyin aytilgan mana ota-ona haqidagi qo'shig'ingiz juda ham ma'qul bo'ldi. Hattoki biz qo'shiqlar haqida ko'p gaplashamiz boshlovchilar bilan. O'shanda ham aytdimki, mana Hilolani qo'shig'i. Sog'indim yaxshi, lekin Hilolani qo'shig'i emas, mana Hilolani qo'shig'i degan fikrni aytdim-da. Azbaroyi ma'qul bo'lganida. Rahmat. Yomg'ir edim bor ekanda tinishlar mag'rur edim boshim egdi sinishlar yo'qlamadi meni tanish bilishlar bunday kunda otang sarvon bo'larkan g'amlar eksa onang darmon bo'larkan Bunday kunda otang sarbon bo'larkan g'amlar eksa onang darmon bo'larkan Kelola san'atkor ayolga ham oila ham san'at teng olib borish har doim ham
juda ham yengil kelmaydi. Oilani desangiz, san'at qolib ketayotganga o'xshaydi yoki san'atni deb o'sha chop-chop syomkalar, ovoz yozishlar yoki to'y hasham desangiz, oila qolib ketayotganga o'xshaydi. Shunaqa paytda ayol san'atkorlar o'zini aybdor ham his qiladi. Hali farzandimga qaramayapman, 3 kun bo'ldi ko'rmaganimga, 4 kun bo'ldi ko'rmaganimga yoki maza qilib oila a'zolarim bilan o'tirib ovqatlanmaganimga mana buncha vaqt bo'ldi deydi. Siz uchun qanchalik yengil yoki og'ir? Vaqtlar o'tgan sari, yoshim o'tgan sari shu narsani bilyapmanki, shu san'atni hozir aytyapsiz-ku, endi san'at u ilohiy tarafdan berilgan bo'ladi. Uni masalan, haqiqatan ham nima deydi? Biz xalqqa berishimiz kerak, yetkazishimiz kerak. Mana shu ilohiy berilgan odamlar juda ham ko'p, ayol san'atkorlar ham juda ham. Bu narsalar juda ham bir haliga vaqtingizni o'tkazishga arzimaydigan deb meni nazarimda-da, masalan, bolamga o'sha aytyapsiz-ku, bolaga mehr bera olmaysiz, kerak bo'lsa ota-onangizga. Abduhoshim aka ham aytdi-ku, qaysi o'rtog'imga bo'lsa 10 ta kam 12 12 desa 10 ta kam 12 boraman. Falon joyga boraman, lekin onam, bolam kel, anaqa desa, "A, bo'pti, ona borarman" deydi-da, onasiga vaqti yo'q. Shuning singarida menimcha juda ham bir haligi shunaqa bir situatsiyalarga ketkizadigan vaqtga arzimaydimi-ken deb o'ylab ko'p qolyapman. Harakat qilamiz biz o'zbek ayollari. Ikkalasini ham harakat qilamiz, lekin qiyin. Oilani mustahkamligiga aynan siz misolingizda, siz oilangizda san'atni aloqasi yoki ta'siri bo'lmaganmi? Yo'q, san'atni ta'siri bo'lmagan umuman. Ta'siri bo'lgan bo'lsa ham boshqa narsalar ta'siri bo'lgan, lekin san'atni ta'siri bo'lmagan. Kelola, sizga qarab turib, siz bilan suhbatlasha turib, bu birinchi suhbatimiz emas, ko'cha kuyda, boshqa joylarda, tadbirlarda siz bilan ko'rishamiz. Juda ham sokinsiz. Bir qarashda bu sokinlik odam shunaqa havasini keltiradi. Qanday yaxshi haligi sokin, osuda. Buning uchun menimcha aql va yurak uyg'unligi shu holatga olib kelish kerak insonni, shunaqa sokin yoki bu tug'ma xarakter bo'lish kerak. Shunaqa bir sokinlik va mutanosiblik bordi. Hattoki baqir chaqir bo'lib turgan, shovqin bo'lib turgan joyda ham sizdagi sokinlikni ko'rgan odam ba'zida hali o'zinimda bosib olishga harakat qiladi. Lekin kimmidir bu narsa juda tez zeriktiradi. Yo, lekin kerakli joyda unaqa sokin emasman. Aha. Ko'rinishimdan shunaqaga o'xshaydi, lekin o'zi ba'zi bir odamlar yoki hayotdan majbur qilib qo'ydi. Endi oldin ham shunaqa edim, hali bir davraga kirsam, indamay 3 soat bo'lsa 3 soat indamay o'tirib berardim. Lekin keyinchalik o'sha hayotda baribir baqir chaqir ham qilaman. Kerak bo'lgan joyda-da, endi baribir haligi anjoncha xarakter deydi-yu, unaqa jim turmayman, kerakli joyda gapiraman. Shunaqa bo'lib qolganman, hayot o'zi majbur qilgan. Juda ham har doim unaqa sokin emasman, lekin ko'pchilik shunaqa deb o'ylashadi. Hazil qiladigan joyda hazil qilaman, aska kerak bo'lsa aska qilaman. Siz hazilni ham shunaqa hazil qilasizki, sokin turib, jim turib bitta hazil qilasiz. Bu hazil bilan aytildimi bu gap yo chindan aytildimi? Ba'zida bilmay qolaman. Mana hozir ham xuddi shunaqa. O'sha ichingizdagi hech kim bilmaydigan, faqat o'zingizga ayon bo'lgan Hilola bilan hamma biladigan Hilola har doim bir-biri bilan chiqisha oladimi? Qanaqadirchi ichimda odam bor deydi. Men bilasizmi, anaqa bir narsa qilayotganimda gapirib turadi. O'rgatib turadi. Anaqa qil deydi yoki qilma deydi. Qanaqadir ichki ovozim bor. Bir xil paytda shu urushib ham qolamiz. Qanaqadir haligi bahs ham ketadi shu ichki ovoz bilan. Nimaga bunaqaman deb o'raman bir xil paytda. O'zimga o'zim ko'pincha yoqmayman. Yoqmayman. Ko'p odamlar bilan chiqisha olmayman. Masalan, praktikski o'rtoqlarim deyarli yo'q. Chiqisha olmayman. Juda ham kamdan-kam odam bilan chiqishaman. Hamma bilan manza qilib gaplashib ketaveradigan odamlarga rosa havasim keladi. O'rtoq bo'lib olishadi bir pasda. Menda shunaqa narsa yo'q. Juda mulohazalisiz. Hattoki yoshingizdan ortiq
mulohazalisiz. Bu ba'zida insonning yuragiga ham yuk tashiydi ozgina. Sizni yig'latish osonmi, Hilola? Yig'latish osonroq. Masalan, o'zimga o'xshaganroq bir odam bilan gaplashsam, shu dardi bor odam bilan gaplashsam yig'layman. Qayqadir gap so'zlardan yig'layman. Televizorda bo'layotgan gap so'zlardan ham yig'layman. Bir kino ko'rsam, ko'rsatuv ko'rsam, shunaqa mashitimga tegsa, shuni yig'lab yuboraman. Farzandlar haqida qanaqadir bir nimalar bo'lsa, shunaqa yig'layman. Qo'shiq eshitsam ham yig'layveraman. Jo'shqin radio. Vodiy sadosi. Hayotda hammamiz suyangan insonlarimiz bor. Bular avvalosi ota-onalarimiz, ayniqsa onalarimiz va keyin o'sha umrimizga teng yo'ldoshlar, umr yo'ldoshlarimiz. Har doim ham o'sha umr yo'ldoshlariga ko'pincha suyanib bo'lmay qoladigan paytlar bo'ladi. Chunki buvlarimizni so'zlari bo'lardi, shunaqa maqollari. Hattoki turmush o'rtog'inga ham o'zbek ayollarining deyshasi bor, bir yuzingni ko'rsatsang, bir yuzingni ko'rsatma degan gaplari bo'ladi. Lekin shunaqa paytlar, shunaqa damlar bo'ladiki, bu qanaqadir ichki tuyg'u va ichki holatga suyana olmaydigan payt bo'ladi. Ha, endi agar unaqa paytda shu birinchi navbatda ota-onani aytingiz, ularga ham ha deb haligi nimangizni ta'mingizni tashvishingizni ayta olmaysizda. Sizu endi shunaqa paytda menimcha bironta bir do'stingiz bo'lish kerak deb o'ylayman. Sizda bormi shunaqa do'st? Shunaqa do'st bor edi. Oramizda qanaqadir tushunmovchilik paydo bo'lib qoldi. Shu haqiqatni aytyapsiz, shu turmush o'rtog'imga ham aytmaydigan, hech kimga aytmaydigan, shu suyanadigan, balki o'sha nimanidir gapirsangiz, u ham sizga dalda bo'lib qanaqadir yo'l ko'rsatishi mumkin. Yoki boshqa narsa bo'lishi mumkin. Shunaqa do'stim bor edi, yo'q. Endi aytishadi-yu, faqat endi Alloh. Ichimga yutaman. Qanaqadir o'zim bilan o'zim nima qilaman? 3-4 kun yomon bo'laman. Hali o'zim bilan o'zim revolyutsiya qilaman-da. Aytishadi-yu, oyda 15 yorug', 15 qorong'i kutaman shu yorug'likni. Jo'shqin radio. Jo'shqin radio. Vodiy sadosi. Hilola, bugun siz shunaqa yoshda va shunaqa mavqedasizki, san'atni shou-biznesni sanoatdan, ishlab chiqarishdan ajrata oladigan va uni farqini yaxshi tushunadigan, shuni farqiga qarab turib ish qila oladigan darajadasiz. San'at bilan sanoat bir-biridan farqli bo'lishi uchun siz o'zingizni tomoningizdan nima qilgan bo'lardingiz? Chunki bugun shu haqda ko'p gapirilyapti. Xohlaymizmi yo'qmi, buni o'zimiz ko'ryapmiz. Ikkita qo'shig'i mashhur bo'lsa, niyat, maqsad, reja o'sha to'yda yaxshi pul topish degan maqsadda yurganlar ham yo'q emas. Ular haligi bir ustozimiz aytganlar, adashib kirib qolgan san'atga. Deb. Shunaqa adashib kirib qolganlar ko'paymasligi uchun yoki adashib kirgan bo'lsa xatosini bilib chiqib ketish uchun har kim o'zining tomonidan nimadir qilish kerak. O'zidan o'zi masalan, u san'atkorlar shuncha qilsin, shuncha harakat qilsin, buning foydasi bo'lmadi. Lekin mana prezidentimiz gapirganlaridan keyin o'zidan o'zi saralanib qoldiki, masalan, shu kommersiyaviy kanallardagilar ham qaytanga hozir chaqirishyaptiki, shu milliyroq aytadigan nimalarni, o'sha keling mana shu anaqangiz, o'sha o'tmagan qo'shiqlarni aytib bering deb o'zi chaqirishyapti hozir. Juda xursand bo'ldim. Masalan, ana bular ekan-u, san'atkorlar ham o'ylanib qoladigan bo'lib qoldi hozir. O'ylanib ish qilishyapti. Ovoz yozish studiyalarida ham borsam, qani qo'shiq aytsa ekan, ana qilsa ekan, hattoki ana bastakorlar ham qanaqa qo'shiq yozsa ekan endi, kim g'azaliga qo'shiqlar yozsa ekan deb san'atkorlar ham anaqa bo'lib qolishgan, pitirab qolishgan endi. Bu masalan, men xursand bo'lyapman shu narsaga. Menga yaxshi bo'ldi masalan, juda ham. Albatta, haligi nima deydi, milliy qo'shiqlarimiz maqomlari ijro eta oladigan klassikadan xabari bo'lgan san'atkorlarimiz uchun bu juda ham qo'l keladi deb o'ylayman men ham. Sabab hali siz o'tganda qaysidir kanalga olib boradigan bo'lsangiz, qo'shig'ingizni ko'tarib yangi qo'shiq qiluvdik yoki yangi klip qilinuvdi deyilsa, og'ir ekan qo'shig'ingiz emas, demak bu qo'shiqni ham o'ziga yarasha o'rni bor. Og'ir ekan, milliy ekan deyishardi. Hattoki milliylikni ham ko'p anaqa nima qilishardi, qaytarishardi. Hali
siz bilan suhbat qilayotganimizda gap orasida 2-3 marta takrorladingiz, yoshim ulg'aygani sarin, yoshim ulg'aygani sarin deb. Odam o'zini ulg'ayganini his qila bilishi menimcha yaxshi deb o'ylayman. Siz nima deb o'ylaysiz? Yo'q, o'zi ulg'aygan sari his qilishi ham yaxshi, o'zi his qilib ham qolar ekan odam. Masalan, nimani his qilyapsiz? Endi odam baribir katta bo'lgan sari bu narsalarni o'ylab qolar ekan, jiddiy narsalarni. Keyin o'zidan-o'zi ko'p narsadan tortilib qolar ekan. Bolani ayniqsa men masalan o'g'limni tarbiyasiga hozirgi kunlarda yomon qattiq anaqa bo'lib qolganman. Qayg'urib qolganman-da juda ham. Ozgina nimadir bo'lsa nimasini o'zgartirsam ekan deyman. Hali oldingi masalan yosh payt bo'lsa ha, bo'pti-da, katta bo'lib qoladi, o'zi bir yo'lini topadi yo boshqa deb ketaverardim. Masalan, haqqi bo'lsa ham hozir o'ylanib, bir narsani gapirishga ham o'ylanib qolyapman uyda. Chunki u bizdan oladi, bizdan o'rnay oladi. Qanaqadir fikrlashim boshqacha bo'lyapti. Nimalandir boshqa narsalarga qiziqish bo'lyapti menda ham. Oldinlari masalan ayam aytardi. Ha deb yuravermasdan nimadir qilgin, mana shaqa narsalar qilgin. Ha, aya bo'pti, bo'ladi-da deb ketaverardim. Hozir endi kelgan nima payti keldi shekilli. Aya, hali gaplaringiz to'g'ri aytgan ekansiz, boshqatdan gapiringchi, boshqatdan bir o'rgatingchi mana shaqa narsalar deb qolaman. Hozir mana farzandingiz haqida gapirdingiz, onangiz haqida gapirdingiz. Bolaligingiz qanaqa eslaysiz, Hilola? Bolaligimda rosa sho'x bo'lganman. Siz-a? Ishonmaysiz. Men juda qiyin, haqiqatda ishonish qiyin holat. Juda ham yomon bo'lganman. Ayam aytishi bo'yicha juda ko'p narsani tushunarding, yonimda yurib turib bir kattalardek anaqa qilib qolarding, menga o'rgatib qolarding ham deydi. Lekin maktabda, bog'chada juda yomon bo'lganman. Ko'p o'rtoqlarim mendan anaqa qilishardi-da, xafa bo'lishardi. Kerak bo'lsa urishardim haligilar bilan. Agar mana shu hozir siz aytib berayotgan Hilola bugungi kunda bo'lganda edi, bugungi kunda o'sha xarakter bo'lganda edi, menimcha sizni kuylayotgan qo'shiqlaringizda ham bu ruhiyat sezilgan bo'lardi va san'atdagi o'rningiz ham hozirgi o'rningiz yomon emas, juda ham o'ziga xos yarasha. Lekin yana ham ko'proq ochilgan bo'larmidingiz deb o'ylayman-da. Balki shunaqa bo'lib qolganim o'ziga yarasha sabablari ham bor. Endi hammaga bu narsani oshkor qilish shart emas. Nimaga? Nima sizni shunchalik chegaralaydi, Hilola? Bir kuni xolamdan juda qattiq, o'sha ustozim Oglapamdan juda qattiq dakka eshitganman. Juda kulib yorgan ekanman, bir soat to'xtamasdan. Shunaqa yomon gap gapirganki, shundan keyin ishonsiz kulishdan qo'rqadigan bo'lib qolganman. Kulmay qo'yganman. Mana endi hozirga kelib sal kulib boshqa qilaman-da. Uydan yugurib chiqib ketganman, qochib chiqib ketganman yig'lab. Yo'q, o'zi kechirim so'ragan, boshqa qilgan, nohaq edim degan. Lekin shu gap menga bir umrga yetgan. Bu savolni berishim bejizga emasdi, nimaga? Birinchidan hozir bolaligingizni ham aytib berdingiz, shuxidim, mamnaqa edim deb. Va hozirgi Hilolani solishtiradigan bo'lsak, qanaqadir kuchli yo zarba, qanaqadir psixologik bir holat bo'lgan bo'lish kerakki, odam bu darajada o'zgarishiga degan fikrga kelib berdim. Agar ko'ngizga og'ir tekkan bo'lsam, uzr deyman. Og'ir tekkan yo'q, undan tashqari ham bir nimalar bo'lgan bo'lardi. Masalan, maktabda ko'p shu otasiz o'sganim, ko'p o'rtoqlarim o'g'il bolalar ko'proq ona qilish berardi. Yuziga ko'p solishardi. Shunaqa narsalar bo'lgan. Masalan, bitta erkak kishi uyimizga kelsa ham, mana tog'alarim kelsa yoki juda ham qarindosh urug'larimiz ko'p, erkaklar kelsa bir pasta yomon gaplar gapirishardi menga. Shunaqa haligi yomon ezilardim-da, shu gaplarni eshitib shunaqa ezilardimki, indamasdan shu uyga kirib ketardim-da. Shu mana shu gaplar meni o'sha paytda tamom qilganda, shunaqa haligi ezib, bunaqa gaplardan juda ko'p bo'lgan. Shu keyin masalan ota-onasi kim bo'lib ishlashini yozib olishadi o'qituvchilar. Oniki bo'lib menga shuni xx bo'lgan uchun oxirroqda turardim-da Hamida va Hilola. Hamma aytardi, otam mat ishlaydi, onam mat ishlardi, voy kelmasa derdim-da, menga shu navbat kelmasa derdim. Chunki dadamni nima deb aytaman derdim-da, shu menga qanaqadir
anaqa ekanda, shu og'ir botar ekanda shu narsa. Dadamni nima deyman deb o'tirardim-da, dadam yo'q, yo'q deya olmasdim. Shu narsalar qanaqadir xarakterimga ham ta'sir qilib qolgan keyinchalik. Kimdir bizga nisbatan qilgan xatosini tez kechirib yuborishimiz mumkin. Qiyin bo'lsa ham, sekin bo'lsa ham kechirishimiz mumkin, lekin o'zimizni xatoyimizni kechirish uchun o'zimizga bahona topamiz-u, har doim ham kechirib yuborish qo'limizdan kelmasa kerak. Ayniqsa sizniki mulohazali insonga bu narsa juda ham qiyin bo'lsa kerak. Shunaqa xatoingiz bormi? Agar ovoz chiqarib aytish mumkin bo'ladigan bo'lsa buni. Haligi o'zingizga o'zingiz kechirim bermagan xatoingiz. Bor. Aytish mumkin? Yo'q. Siz juda kechirimli deyishadi. Juda sabrli, juda kechirimli. Men kechirimliman, to'g'ri. Boshqalarga nisbatan, lekin o'zimga nisbatan emas. O'zingizni kechirish shunaqa qiyinmi? Hmm. Agar hayotingizni boshqatdan boshlash emas-ku, lekin qaysidir vaqtini o'zgartirish imkoniyati berilgan bo'lsa, qaysi vaqtini o'zgartirgan bo'lardingiz? Qaysi davrini? Agar shunaqa imkoniyat berilganda, farzand ko'rishdi. Juda ko'p o'ylardim-da, masalan, bir xilgilarga o'xshab sal anaqaroq qaramaganman-da bu narsaga. Juda bir haligi chuqur qaraganman, chunki bizda oilamizda, masalan, ayamlarning oilasida 10 ta odam bo'lsa, bola bo'lsa, birontasi ajrashmagan. Shu narsa juda ham bizga qonun edi-da oilamizda. Shunaqa qattiq opa-dadam shunaqa qattiq turganki oilaga. Shu narsa qanaqa bo'lsa ham, turmush o'rtog'ing qanaqa bo'lsa ham chidashing kerak edi bo'lganda. Biz o'ylamagan narsalar bo'lib ketar ekan va ko'zim yetmay qolgandi shu hayotimiz mana shunaqa yaxshi bo'lib ketishiga. Va farzand nimasi ham, mana bitta o'g'lim bor, mayli Allohga shukr, shuni nima qilaylik, hali ham kechmasin, lekin anaqa yoshli paytida baribir anaqa ko'proq farzandli bo'lish kerak ekan deb o'ylayman. Xabaz qildim alla aytgan ayollarga, beshigida bolasi bor ayollarga. Xabaz qildim alla aytgan ayollarga, beshigida bola yotgan ayollarga. Ado bo'ldim borib necha hayollarga, ado bo'ldim borib necha hayollarga. Ayting do'stlar, men ham ona bo'laman. Ayting do'stlar, men ham ona. Kirola ishchimizga qaraganda, uzun quloq gaplarga qaraganda, ustoz san'atkor Yulduz Usmonovani Tanhoman qo'shig'ini siz qayta kuylayotgan ekansiz. Bu ularni ruxsatlari bilan bo'ldimi? Va nima sababdan aynan shu qo'shiq? Siz va Tanhoman qo'shig'i juda ikki xil dunyo. O'zi birinchi shu Yulduz opaga nima qilganimda, Yulduz opani qo'shani Toshkentni tor ko'chasinda manga bir yor uchradi, shu qo'shiqlarini yaxshi ko'rardim-da, ko'p tadbirlarda ham aytardim. Keyin o'sha Sherzod akadan so'ratganman, aka bir so'rang-chi, shu qo'shiqni aytsam bo'larmikin desam, Yulduz opa aytibdilar. Aytaversin, faqat so'zini ano shu xorazmcha qilib aytsin, men uni o'zimni yo'limga solib aytganman. U noto'g'ri bo'lgan, o'zlari ham ana qilibdilar-da, shu xalfalar aytgan yo'lda, yo'nalishda Xivaning tor ko'chasida menga bir yor uchradi. Shu qilib aytsin debdi. Bo'pti, mayli dedim. Shuni qilib aytaman dedim-da, aytdim. Endi keyin Tanhoni yoshligimdan eshitib yurardim, shu qo'shiqni yaxshi ko'rardim. Keyin bu qo'shiqni ham so'radim. So'rasam aytaversin. Keyin Sherzod aka aytdiki, kim nima desa, opadan ruxsat so'raganman deb ayting. Deb shunaqa debdi, xursand bo'ldim.
nima meni xarakterimda endi harakat qilaman, lekin endi opani shiddatiga umuman yetib olmaydi. O'shaning uchun menga qiziq bo'lgan tomoni ham mana shu edi. Hilola Hamidova va Tanxoman qo'shig'i. O'zi kimni muxlisisiz? Kimni yaxshi ko'rib eshitasiz? Sherbek Shodiyevni juda ham yaxshi ko'raman. O'sha maftuning man seni. Men seni jondan men sevaman. Bosh qo'shig'ini juda ham yaxshi ko'raman. Baland qilib olaman. Qayerda ketyapsam ham shu qo'shiq bo'ldi. Baland qilib, mazza qilib eshitib ketaman. Umuman ijodi yoqadi Sherbekdan. Kerak shu o'rinda bo'lmasam, sizdan hali jonli ijro eshitmadik. Dasturga tashrif buyurilgandan keyin tabiiy hol jonli ijro bo'ladi. Yangi qo'shiq mana hali aytdim. Efirdan tashqarida ham bitta qo'shig'im bor, siz eshitib ko'rasiz. To'g'risi, sizning fikringiz ham ko'pincha naqa qiladi-da, mana ko'proq gaplashib turamiz u siz bilan. To'g'ri. Shu fikrlar berib turasiz, anaqalar qilib turasiz, baribir ko'pda eshitgansiz, betda o'tirman, masalan, ko'p anaqalar mulohazalar qilasiz. Shuncha mashaqqa bir haligi tushunadigan odamlar bilan, masalan, bir qo'shiq borasida nima qilsangiz, gaplashsangiz, to'g'ri fikr aytishadi-da. Keyin yoqmasa, to'g'risini aytib qo'yaveraman-a, unchalik yoqmadi deb qo'yaman-a. Ha, shunaqa deysiz endi. Keyingilar yoqib qolar deyman-da men. Bizlar qachon bo'ldik begona, boshqalar ko'zida ko'ngil yagona. Mening qalbim har dam sizga devona, ko'zingizda ko'rdim o'zga ayolni. Begim yig'ib oling deydi xayolni. Bizlar qachon bo'ldik begona, boshqalar ko'zida ko'ngil yagona. Mening qalbim har dam sizga devona, ko'zingizda ko'rdim o'zga ayolni. Begim yig'ib oling deydi xayolni. Aslo o'ylamang orqaga yo'l yo'q, sizga javob yo'qdir ko'ngil bo'lsin to'q. Lekin yurak og'rir tegdi bitta o'q, ko'zingizda ko'rdim o'zga ayolni. Begim yig'ib oling deydi xayolni. Ko'zingizda ko'rdim o'zga ayolni, begim yig'ib oling deydi xayolni. Tasanno. Bu qo'shiq ham shu ustozimiz O'zbekiston xalq artisti Abduhoshim Ismoilov bastalagan qo'shiqlardan. Jo'shqin radio. Vodiy sadosi. Dastur yakunidagi savolim, mana onangizlar haqida juda ham ko'p gapirdingiz, mani ta'sirlantirdi ochig'i bu gap. Balki o'xshash taqdirlarni bilganim uchun yoki o'xshash taqdirlarni o'zimda sezganim uchundir bu narsa. Agar onangizga haligi eng yaxshi, eng go'zal so'zi topib aytish mumkin bo'lsa, eng go'zal taskinni aytish mumkin bo'lsa, yillar davomidagi chekkani, jonidan o'tkazgani so'zlar uchun, ishlar uchun nima degan bo'lardingiz? Hech qachon mana ayamga yoniga o'tirib gapira olmayman-da. Aya, men sizni yaxshi ko'raman, yoki meni kechiring deya olmayman nimagadir hech ham. Qanaqadir ayam o'zining siri bor, nimasi bor. Lekin o'sha u kasal bo'lgan paytlarda gapirganman, aya, hammasi yaxshi bo'ladi. Men harakat qilaman derdim-da. Endi qilgan o'sha ayamga qilgan balkim o'sha bir bilib bilmay qilgan bir to'qlarim yoki xatolarim bo'lsa, men kechirishni xohlardim. Lekin o'ziga hech ham ayta olmayman hech qachon. Shu men juda yaxshi ko'rishimni aytardim. Fursatdan foydalanib. Ular bilgani, u biz bilmayman qachon bilamiz. Shu umri uzoq bo'lishini xohlardim. Jo'shqin radio. Vodiy sadosi. Kelola, bugungi tashrif uchun, suhbat uchun minnatdormiz. Agar bugundan ortib qolgan, gaplashilmay qolgan gaplarimiz bo'lsa, demak, keyingi uchrashuvlarimizga omonat bo'ladi. Xo'p, rahmat. Sog' bo'linglar. To'g'risi, mana dildan mazza qilib gaplashdim. Lekin aytmaydigan gaplar ham ketib qoldi, bilmayman buni. Olib tashlaysizlar. Bilmadim. Mazza qildim. O'zi har safar siz bilan shu suhbatga chaqirganingizni jon deb kelaman, chunki mazza qilaman siz bilan gaplashib. Va har bitta shu haligi bir anaqa qilish emas bu, to'g'risi. Har bitta ko'rsatuvlarni yoki radioda bir shu suhbatlarni mazza qilib eshitaman. O'zingiz bilasiz.
fikrlarimni ham gapirib turaman. Rahmat albatta buning uchun. Rahmat deyman Hilola, yana bir bora tashakkur. Yangi qo'shiqlar bilan yana kutib qolamiz sizni. Rahmat. FM Rizik 7 Vodiy Sados radiosi va Zor TV kanalini siz bilan loyihasi edi. Demak, yana uchrashguncha. Omon bo'ling.